assalomu alaykum xabaringiz bor mahalladagi yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va yoshlarni madaniyat san'at kitobxonlik it yo'nalishlari bo'yicha iqtidorlarini kashf etish hamda qo'llab quvvatlash maqsadida joriy yilning aprel iyun oylari davomida ilk marotaba besh bosqichda mahalla sektor tuman hudud respublika darajasida besh tashabbus olimpiadasining birinchi mavsumi o'tkazildi birinchi mavsum doirasida bir qator muhim yo'nalishlarni o'ziga qamrab olgan tanlov va musobaqalarda olti butun o'ndan ikki milliondan ortiq yosh ishtirok etib besh yuz qirq nafardan ortiq yoshlar tanlov va musobaqalar g'olibiga gă aylandilar davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi doirasida o'tkazilgan futbol va mini futbol musobaqalarida 291 ming nafar yosh ishtirok etgan bo'lsa shaxmat bo'yicha yoshlar ishlari agentligi kubogi musobaqasida uch yuz mingdan ortiq yoshlar va nuroniylar ishtirok etdi qolgan musobaqalarda esa voleybol bo'yicha uch ming nafar yengil atletika bo'yicha uch yuz ming streetbol bo'yicha musobaqada bir yuz ming striet workout musobaqalarida yigirma ming shashka musobaqasida o'ttiz ming stol tennisi bo'yicha musobaqada oltmish ikki ming kiber sport musobaqalarida uch ming quvnoqlar va zukkolar tanlovida to'rt ming zukko kitobxon intelektual o'yinida 381 yuz sakson bir ming yosh kitobxon oila tanlovida ellik besh mingdan ortiq zakovat intelektual o'yinida yetti yuz yigirma besh ming nafar mushoira tanlovida ikki ming va yoshlar ovozi bo'zatuv fast tanlovida ikki mingdan ortiq yoshlar ishtirok etdilar o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning 2022 yil 30 iyun kuni yoshlar kuni munosabati bilan tashkil etilgan uchrashuvda belgilab bergan vazifalarni bajarish doirasida 5 tashabbus olimpiadasi har yili 2 mavsumda o'tkaziladi avgust oyi musobaqalarning va tanlovlarning targ'ibot oyi hisoblanadi va mahalla kesimida targ'ibot ishlari olib boriladi besh tashabbus olimpiadasining ikkinchi mavsumiga joriy yilning 10 avgustidan 9 sentyabriga qadar start beriladi yoshlar madaniyat san'at kitobxonlik it yo'nalishlari bo'yicha tanlov va musobaqalarda ishtirok etadilar ishtirokchilar yakka yoki jamoaviy tarzda besh tashabbus sayti orqali elektron ro'yxatdan o'tib olimpiadaning ikkinchi mavsumi doirasidagi tanlov va musobaqalarda ishtirok etishlari mumkin ikkinchi mavsum ham beshta mahalla sektor hudud tuman respublika bosqichida o'tkaziladi va final bosqichi g'oliblari joriy yilning dekabr oyida bo'lib o'tadigan yoshlar forumi doirasida taqdirlanishlari kutilmoqda brifing yakunida yoshlar ishlari agentligi nomidan kuni kecha hindistonning chennay shahrida bo'lib o'tgan 44 to'rtinchi butunjahon shaxmat olimpiadasida g'alaba qozonib yurtimizga qaytib kelgan o'zbek sportining oltin avlodi hisoblangan shaxmatchilarimizni yana bir bor bu yuksak yutuq bilan tabriklaymiz bu mamlakatimizda davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarga berilayotgan yuksak e'tibor samarasi ekanligini yana bir bor ta'kidlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling